Hoji aka, bu siz uchun. YouTube'da ko'rayotgan bo'lsangiz bilasiz. Aytgancha. Yosh oilalar uchun demoqchi edim, sizga e'tiborimni. 64 kvadrat xonadonimizga, kvartiramizga qilgan ishlarimiz. MDF eshik, tilla mo'lvilli, o'rtasi saroyli, sanuzil ichi, prixoshkamiz hammasi krashinli MDFdan bo'lgan, tilla mo'lvillar bilan bo'lgan. Prixoshkamizdan bo'tga qo'yganmiz. Bu dizaynerskiy proyekt bo'lgan. Bu prixoshkamizga boshqa joy qolmaganligi sababdan mehki zona bilan, o'tiradigan zona bilan bo'lib buni devorga o'xshab prixoshkadan foydalanganmiz, joydan unumli foydalanganmiz. Bu yerda o'tirib bemalol televizor ko'rib dam oladigan joy. Bu yerda bitta stol qo'yiladi. Stol endi o'zligida bor ekan, o'zligini qo'yamiz deyishdi. Stol qo'yib choy ichadigan. Bu yog'i kuxonli oshxonamiz. Oshxonaning o'rtasini loft eshigi bilan bo'lganmiz. Sababi bar ovqat qilganda hidi chiqmasligi uchun har xil holatlarda yopganmiz va buni hamma matviy oynada qiladi. Biz buni nima prozrachniy oyna qilganmiz? Kvartiramiz kichkinaligi sababli kengroq ko'rinsin, hammasi ko'rinsin va yosh oilalar uchun deganimizga behijolat ko'p odam kelmaydi. Shuning uchun bemalol prozrachniy oyna qo'yganmiz. Oshxonamizda polniy hammasi krashinli MDFdan bo'lgan. Iskusniy toshlari bo'lgan, fartuklari bilan hammasini tosh qilganmiz buni. O't adoya patologiyachi bo'lgan. Keyin ishlayotganingizda iloji boricha proyektni remont qilayotganingizda mebelchi bilan maslahatlashinglar. Kimga mebel zakaz qilishinglardan qat'iy nazar qilayotgan mebelchilar bilan gaplashinglar. Bu yerda juda ko'p nyuanslar chiqdi. Bizga bilaga to'g'ri kelmaydigan joylar keldi, to'g'ri keladigan joylar bo'ldi. Bu obyektimiz yana cho'zilib ketdi. Cho'zilgan sababi bu yerda hali ham ataplanish yo'q. Mebel qo'ymoqchi emas edik, lekin qo'yib beringlar. Обогревательda bo'lsa ham yashaymiz deshganiga qo'yib berdi. Bu yerda o'zini atapительный sistemasi va bu yerda biz boshlaganimizda faqat duxkontrni kotel bo'lish kerak edi. Ariston ham qo'shildi suvga. Hali beri gaz berilmasa kerak deb o'ylayman bu domga. Va spalnisiga o'tamiz hozir. Spalnisda kiyinib yechinish uchun shkaf, o'rtasida stiklanli berilgan. Bu ham tilla mo'lvillar bilan bitgan. Fasadi polniy krashinlidan, korpuslari hammasi MDFdan qilingan. Alyumiy opravada berganmiz. Bu pattining orqasi obshivka berilgan LMDFdan. Trumoyimiz, pattiyimiz krashinli bo'lgan. Oynamiz va bu yoqda 182 matrasga to'g'irlanib kravat yasalgan. Matrasi anatomический, tumbuchkalari, navisnoy, obshivkalari va mehki obshivkalari bilan bitgan. Bu obyektimizni o'zi biz do'gorimizda 20 kundan 25 ish kunigacha bitirib beramiz. Lekin bu obyektimiz aytdim-ku, texnik sabablarga ko'ra dom bitmaganligi uchun 3 oydan oshiqga qolib ketdi. Bu obyektimiz 20-25 kunda bitiramiz va bu obyektimizning narxi $13,000 bitdi. Hozir ko'rsatgan narsamiz kuxonli mebel, prixoshka, divan, televizor zona, spalniy komplekt va MDF plintuslar, MDF eshiklari bilan birga. Zakaz beringlar, ko'ringlar. Hamma yaxshi reklama qo'ysa qimmat deb hisoblar ekanda. Qimmat hisoblashdan oldin hisoblattirib ko'ringlar obyektlarni. Hisoblab berish, borib ko'rish, razmer berish, maslahat berishlar hammasi bepul. Maslahat olinglar. Mana bu yerda yana bitta qilingan xatoni yana bitta sanab o'taman. Endi oxiriga to'g'ri kelib qoldi. Mana obshivkalarning orqasi, bularning orqasiga, obshivka bo'ladigan joylarning orqasiga bizga malarka qilish qilmasanglar ham bo'ladi. Chunki bu yerda kleyda qotiriladi. Kley emulsiyani yulib chiqish ehtimoli bor. Shuning uchun agar suvni o'zida qolsa yoki shpaglovkada bo'lsa, yaxshi birinchidan stroy materialdan tegisizlar, ikkinchidan usta haqqidan faqat bizani o'zimizga pul to'laysizlar, osonroq ham, baquvvatroq ham bitadi texnik sabablarga ko'ra. Zakaz beringlar. Biz sizlar bilan ishlashdan hamisha xursand bo'lamiz. Afzal Group har doim sizlar uchun mebel emas, shinamlik yaratib beradi. Yonimizda o'tirib ko'rganingizda siz ham mebel zakaz qilib olgan bo'lardingiz.